Siz iPhone sotib oldingiz va siz iCloud ochishingiz kerak. iCloud ochishni bilmayapsiz. Hozir sizlarga to'g'ri iCloud ochishni o'rgataman. Uning uchun siz videoga like bosib qo'ying. Настройка kiramiz, account Apple kiramiz, net Apple account bosamiz, keyin взрослыйni tanlaymiz, keyin bu yerdan ism, familiyamizni va tug'ilgan yilimizni belgilab olamiz. Belgilaganimizdan keyin net adres elektronik pochtani bosamiz. Bosganimizdan keyin bu yerda yangi elektronik pochta ochamiz. Keyin продолжitni bosamiz, создать emailni bosamiz. Yangi elektronik pochta ochiladi va parol qo'yib olamiz. Parollar hammasi esimizda qolsin, iloji bo'lsa zamitga yopib qo'ying va telefon raqamimizni yozib qoldiramiz. Va bizga 6 ta raqamli kod keladi SMS bo'lib. SMSli kodni shu joyga kirgizamiz. Kirgizganimizdan keyin pastroqqa tushirib turib printni bosib o'ramiz. Bo'ldi. Voila, iCloud ochiladi. Juda ham oson va siz videoni saqlanib qo'ying. Sizga ertaga kerak bo'ladi va bemalol siz App Store'dan xohlagan programmalarni skachat qilib olsangiz bo'ladi. Voila, mana ochildi iCloud. Mana endi siz tekinga iCloud ochishni o'rganib oldingiz. Videoni saqlanib qo'ying, ertaga o'zingizga kerak bo'ladi va videoga like bosib, mana shu videoni iPhonecha do'stingizlarga jo'natib qo'yinglar.